Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakotuh aziz birodarlar. Mana bugun juma ayyomi va qolaversa qadr kechasida turibmiz. Yurtdoshlarimizga hammalariga sog'u salomatlik tilab qilayotgan ishlariga Allohim rivoji komilini bersin. Amin. Bizlarning ham qilayotgan ibodatlarimizni Alloh dargoh ilohida qabul qilib bizlar ham sog' salomat o'sha bo'lajaqa oldilariga borishlikni Alloh nasib ro'zi aylagan bo'lsin. Amin. Birodarlar, mana xudoga shukr, mana shu kompaniya tomonidan kelib, uchinchi bor kelib, Xudo xohlasa, mana umra amalini bajarib boryapmiz, Xudo xohlasa. Bu kompaniyani ham ishlariga rivoj bersin, avvalo Ro'shan qori sog' salomat bo'lsin. Rahmat. Ishlariga rivoj. El oldiga erkin qilgan bo'lsin, Allohim yurt oldiga mazhar qilgan bo'lsin. Amin. Ishlarini rivojini bersin. Qolaversa, mana onaxonlariga, dardlarga shifo berib, sog'-salomat boshlarida soyobon bo'lib yurishlarini va duogo'ylik qilib yurishlarini Allohim nasib ro'zi aylagan bo'lsin. Amin. Butun xalqimiz, O'zbekiston xalqiga duoda bo'lamiz. Kelayotgan mana bu dehqonchiliklarimiz, hamma suv-ravonlarga Allohim barakotlarini bersin, hamisha ko'payib sog' salomat yuzlari yorug' bo'lib dehqonlarimizni ham qilayotgan ekin nimalariga Alloh baraka bersin. Shu qatorda hammamizni ham sog' salomat yurib umra amallarini bajarib yana xonadonlarimizga borishni Allohim hammalarimizga nasib ro'zi aylagan bo'lsin. So'raganlarimiz yurdi. Amin. Amin. Alhamdulillahi robbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillah. اللهم اغفر لي والوالدي والقصودي والجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمته رحمة boshlidagi firmaga ham ishlariga, kelajak ishlariga, mana shu harakatlariga Allohim barakat bersin. Bundan ham martabalari ulug' bo'lsin. Nimaiki yaxshi niyatlari bo'lsa, nima amallari bo'lsa, hammasini Alloh bardavomli qilib, o'zi dargohida qabul qilsin. Xizmatlaringizdan rozi bo'ling. Biz barcha sizning xizmatlaringizdan rozimiz. Bergan pullarimizga, qilgan mana shu nimalarimizga biz rozimiz. Siz ham rozi bo'ling. Mana shu biz kecha kunduz yugurib yuribsiz. Siz ham orzu havaslaringizni ko'rib, bola chaqalaringizni ota-onangiz bo'lsa, ota-onangiz o'tganlaringizni Xudo rahmat qilsin. Qolganlaringizni, farzandlaringiz bilan hammalaringiz mana yoningizda turgan o'sha xizmatchilaringiz bor, yordamchilaringiz bor, hammalariga siz qatori ularga ham uzoq umr, sihat salomatlik, qilayotgan ishlariga barokat, kelajakdagi ishlariga nima yaxshi niyatlari bo'lsa, mana ibodatlariga ham Alloh o'zi dargohidan qabul qilsin. Rabbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azobannar. Rahmat. Rahmat. Alloh qabul qilsin. Sog' bo'linglar.